Assalomu alaykum. Bizni ba'zi odamlar qiynalishyapti ekan topgani. Manzil Qaqirdi yo'lidan kelib turib Farg'onaga ketishlaringda shuni yo'lda oxirida Damas burildi chapga. Shu yerda o'ngga burilsalaring Farg'onaga, chapga burilsalaring 30 metr yursalaring bizni do'konimiz. Bu tarafda mana ZAGS ham kelyapti. Bu taraf Yakati yo'limiz. Mana shu do'konimizga bemalol kelaverasizlar. Bizda hamma assortiment, hamma narsalarimiz bor. Bizni do'konimizda siz uchun hammomga kerakli unitaz deysizmi, rakovina deysizmi, смеситель deysizmi, hamma narsalarimiz mavjud. Bu taraflarga o'tsalaring, bu taraflarda chashaginlarimizga ham ko'zlaring tushadi. Bu yoqlarda chashaginlarimiz ham bor. Hammom uchun yangicha fasondagi oyoqli tagi mebel ochilib yopiladigan antiqalardan kelgan. Xohlasalaring dush kabina tayyor. Usta ishlatmayman. Osonroq bitiraman desalaring, dush kabina deysizlar, hamma narsalarimiz mavjud. Bemalol kelishlaring mumkin. Ariston desalaring, Aristonlarda 3 xillar modellari bor bizda. Polvon bor, Eco Power bor, Beston bor. Endi bu tarafimizga o'tsak, bu tarafimizda instrument desalaring, instrumentda ham hamma narsadan bor, suv nasoslar bor. Расширительный baklarda hammasidan bor. Lyustralarimiz ham bor. Oddiy plafon deysizlarmi, lyustra deysizlarmi, har qanday narsalarimiz bor. Bu yerda hammom uchun lampochka, uy uchun oddiy lampochkalarimiz ham bor, simlarimiz, hamma instrumentlarimiz Xudo xohlasa yetib kelyapti. Kamlarni endi to'ldiramiz yana. Nima xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz. O'zbekiston tuman bo'ylab dastavkalarimiz bepul.